Bulbulcha qo'yasiz faqat deysizlar. Mana, ko'rdinglarmi, biza kimmiz? Topinglarchi shunaqa. Yo'q, gapiravering, buvijonsiz gapiravering. Oldingi. Да, yuzlarini yashirib olib, uyalib, ko'rdinglarmi? Qiz bolalik bilinadida baribir. Mana, ya'ni baribir to'sdi, qo'li bilan yuzlarini. Kutdik, bunaqa vaqt kutamiz o'zi bir o'ziga kelishini. Ana, ko'rdinglarmi qo'li bilan to'sib olganini? Anaqa уже 3Dlardan apparatim xotirasi to'lganda, o'shaning uchun sekin sekin qimirlayapti videolar, oyijonlar. Sekin ochyapti. Shunaqa qilib, keyin mana bunaqa qilib ochib berdik. Ochganlarini ham ko'rasizlar hozir. Mana, ana.